Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Farg'onaning Neftchi klubi bugun ko'plab transferlarni e'lon qildi. O'zbekistonning amaldagi chempioni bunga qadar Dinamo sobiq o'yinchisi Ratinoni o'z safiga qo'shib olganini xabar qilgandi. Ratino Farg'onaning Neftchi klubi futbolchisiga aylandi. Ratino O'zbekiston Superligasi va Kubogi musobaqalarida jami 22 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. 2 mavsumdan beri mamlakatimizda to'p surib, ajoyib o'yin namoyish etayotgan braziliyalik futbolchi bilan jamoamiz 2 yillik shartnoma imzoladi, deyiladi klub xabarida. Endilikda klub o'z safini Xurshid G'iyosov, Izzatullo Po'latov va Farhod Sohibjonovlar bilan ham to'ldirib olganini ma'lum qildi. G'iyosov bunga qadar Okimkada, Po'latov esa Buxoroda va Sohibjonov Andijon sharafini himoya qilib kelayotgandi. Andijon matbuot xizmati Odil Abdumajidovning jamoa tarkibiga qo'shib olinganligini ma'lum qildi. Burgutlarning qishki seleksiya ishlari jarayonidagi yana bir ijrosi ta'minlandi. Bu safar jamoamiz iqtidorli himoyachi Odil Abdumajidov bilan shartnoma imzoladi. Abdumajidov hozirga qadar faoliyati davomida 130 ta o'yinda maydonga tushgan, 5 ta gol urgan va 3 ta assistni bajargan.